Assalomu alaykum. Shirin baliq ko'li a'zolari, mana Avazbek akamiz o'z qo'llari bilan Bismillahirrahmanirrahim. Osh tayyorladi. Maniki сразу pastga olib ketaveradi. Qashimni сразу O'zi ko'rinishdan ham o'zi aytyapti o'zi rosa. Videoga olyapsizmi, Adam? Choyxona palov bo'libdi, ha? Videoga olyapti. Mana bu yoqda Ulug'bek akam ham Salom alaykum. Farg'onadan keldi. O'zbekiston. Salom alaykum, O'zbekiston. Bu yoqda Ne'mat akam oshni paylab o'tiribdi. Hozir taassurotlarni aytib beradi. Niye? Shoshilib ketyapti. Mana Avaz akani oshlari bo'ldi, tayyor. Aha.